Hello, my name is Siri and finally I came to Data Learning Center. Albatta, data o'quv markaziga siz kutgan iMac hamda MacBook'lar yetib keldi. Davlat investitsiya tashqi savdo vazirligi tomonidan data o'quv markaziga 4 milliard so'm miqdorida mablag' ajratilgan edi. Mana shu mablag'ning bir qismiga biz o'z o'quvchilarimiz uchun 100 dan ortiq iMac hamda MacBook'lar olib keldik. Bunday texnologiyalarni olib kelishdan maqsad data o'quv markazida o'qigan hamda o'qiyotgan o'quvchilarga freelance shaklda ishlashlari uchun imkoniyat yaratish, ya'ni O'zbekistonda va jahon bozorida xizmat qilishlari uchun sharoit yaratib berish. Bu orqali o'quvchilar bandligini ta'minlash. Bundan tashqari bu kompyuterlar yordamida yaqin kunlarda iOS dasturlash kurslarini tashkil qilish ham rejalashtirilgan. I'm waiting you here. Join us.